Birodar, kabus domlarni eshitganmisiz? Menimcha eshitmagan odam o'zi yo'q bo'lsa kerak. Aleskini shunday orqasida kabus qurgan uyga ko'rgani keldi. Uyimizga ham kirib oldi. Kirganimizda shunaqa katta ostonamiz kutib oladi albatta. Uyimizda 176 kvadrat uyimizni bir chekkadan boshlaymiz. Keling, bu yog'imizda xonamiz, yotoqxonamiz joylashgan. Kattaligini qarang. Uyimizni albatta kabus kompaniyasi qurgan uylarimizni. Keling, bu yog'imizda mana sanuzel, birinchi sanuzel. Uyimizda 3 ta sanuzel joylashgan albatta. Juda ham keng. Bunimizda demak mehmonxonamiz. Navbatdagi xonamiz oshxonamiz. Kattaligini qarang, buni bemalol shu yerda choy ichib kuningiz o'tadigan xona qilsangiz bo'ladi. 4 xonali uyimiz 8 qavatli 6-qavatida joylashgan. 176 kvadratli uyimiz albatta Gambus kompaniyasi qurgan uyimiz. Demak, narxi 350 ming so'ralyapti. Ipotekaga gaplashsa ham bo'ladi. Pastda o'zim telefon nomerimni qoldiraman. Alloh hech qilsiz.